Xo'p do'stlar, biz jamon bilasizlar, har qanday narsa kutsa bo'ladi. Mana yarim kechasi uyqumdan uyg'otib yuzib tashlashib bo'ldi. 25 fevral kuni Farg'onagacha poyga qilar ekanmiz. Malibu ikkilarda qorasida bilasizlar, Sarg'ola shovga qo'yilgan. Xo'p, Diyorbi bejonov yuzib tashlabdi bizga. Biz vizani qabul qildik. Xudo xolis Farg'onada sizlar bilan ko'rishamiz. Patishlar sizlar aktiv bo'lib turinglar. Moshina haydash o'rgataman yo xudo xolisi ko'ramiz qanaqa bugun o'rgatadi. Sizlar aktiv bo'lib turinglar, viza qabul qilindi. I Muhammadali Mahmudov anjanlik bola sizga viza. Siz ham bitta Malibu'ni minib olasiz. Xudo xolisi sizni ham poygaga taklif etamiz. Ko'ramiz kim birinchi yetib borar ekan. Farg'ona sizlar bilan ko'rishamiz. Ey kelinglar, bolalar, Farg'ona kutib o'tiribsiz, Farg'onada kela qolinglar. Ertalabdan beri kutib o'tiribman-ku. Yo'naq emas, poyga dedinglar. Poyga bo'lgan ekan, unda poyga bo'lish kerak-da. Kelmaysizlarmi tez-tezmi?